Assalomu alaykum hammaga. Kanalimiz obunachilari. Bugun mana bunday Mavis ishlari kesib turibdi. Bu videodan nemiz ustaning ishlarini ko'rsatish. Ham заказ bo'lsa aytaverasizlar usta. Chertak bu yerga bu. Навес lar ham bo'laveradi, bunday ограждения lar ham bo'ladi. Shunday ishlarni aytaverasizlar. Zakir aka? Bunda навес lar ham bo'ladi, ограждение, ha? Ferma. Ferma, ha? Ha, kelishib ishlab beraverasiz, ha? Hamma narsa o'zingizda bor, ha? Сварка, hamma apparatlari bor. Material yapacağız. Materialni yapirsa bo'ldi deydi. Hamma narsa bor. Ham сварка apparatlari ham bor. Hamma apparatlar bor. Materialni yapirsanglar ishlab beraveradi. Zakir aka, siz telefon nomeringizni ayting. Ha, 90'dan. 90 dan 098 098 36 01. 36 36 01. Telefon etaversinmi 24 soat? Shu kelishib ishlab beraveradi. Telefonlashadi-ku. Ha, bo'sh vaqtini qarab. Bundan keyin ham bir ikki заказ lar bor, shu kelishib ishlab beraveradi. Mana bunday сетка, bu yerga bunday забор qo'yiladi-da. Tip сетка lanib ishlanadi. Negacha usti yog'i chertak bo'ladi. Shiferlanadi usti yog'i. Mana bunday забор сетка qo'yiladi. Ishqilib ограждение, сетка shunday ferma, навес lar, a? Ha, molxo'ra, навес lar hammasi keladi shu ustakaning qo'lidan. Kelishib ishlab beradi. Telefon etaverasizlar. Shunday xizmatlar bo'lsa, bunday hangirsaklar ham ishlab beradi.